Kuni kecha ko'plab blogerlarimiz o'zlarining Telegram kanallariga ularni akkauntlarini buzishga urinish bo'lganligi haqida yozishdi. Buni kim tomonidan va nima maqsadda qilganini biz yaxshi bilmaymiz, lekin nima bo'lganda ham ommaviy axborot vositalari va blogerlarning ovozini o'chirishga urinish bu har doim ham yaxshi natija bermagan. Mana masalan, o'tgan davrni olaylik. Yillar davomida matbuot kuchli bosim ostida bo'lgan, matbuot kuchli senzura ostida bo'lgan va jurnalistlar nafaqat o'zini fikrini bayon qila olishgan, balki ular bir tuzuqroq bir muammoni ko'tarib ham chiqa olishmagan. Oqibatda nima bo'ldi? Oqibatda fikrlar xilma-xilligi bo'lmadi, oqibatda jamiyat rivojlanmadi, oqibatda umuman davlat bir qoloq davlatlar qatorida turaverdi va hech qanday bir natijaga erishmadi, chunki muammoni ko'tarib chiqadigan instrument o'chiq edi. Endi hozir mana prezidentimiz boshliklarida matbuotga keng yo'l ochib berildi. Matbuotni haqiqatda 4-chi hokimiyat bo'lishi uchun maqsadlar va vazifalar belgilab berildi. Aynan shu jarayonda agar hozir matbuotni ovozi o'chirilsa, agarda shu jarayonda juddiy kuchli bosim ostida qolsa bu bloger va jurnalistlar, unda nima bo'lishi mumkin? Hozir men sizlarga o'zimni tahliliy fikrlarim bilan o'rtoqlashmoqchiman. Keling, eng avvalo umuman informatsion polyani bir ko'rib olsak. Mana bu tasavvur qiling. Informatsion maydon. Bu informatsion maydonning qirg'og'ini bu tomonida, misol uchun chet eldan turib faoliyat yuritayotgan ommaviy axborot vositalari va blogerlar, jurnalistlar yoki bo'lmasam inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotlar va hokazo. Bu esa O'zbekiston ommaviy axborot vositasi. Bu yerda televideniye, radio, internet, ijtimoiy tarmoqlar va hokazo. Bu yer esa informatsion maydon. Bu yerdan fuqarolarimiz ma'lumot olib turishadi va aynan ushbu maydonga bu tomon ham o'zini u yoki bu muammo masala bo'yicha ma'lumotlarni tashab turishadi. Endi agarda biz hozir O'zbekiston tomonida faoliyat yuritayotgan shu televideniye jurnalistlari, radio, internet, umuman ijtimoiy tarmoqlar, jurnalist va blogerlarni agarda qisuv ostiga oladigan bo'lsak, ularni bo'g'adigan bo'lsak, ular sekin-asta faolligi pasayadi. Ular deyarli bularni ko'pchiligi bu xususiy, bular reklama bilan bog'liq ommaviy axborot vositalari. Har bir ommaviy axborot vositasi bu bloger bo'ladimi yoki ommaviy axborot vositasi bilan hammasi reklama hisobidan bular kun ko'radigan tashkilotlar hisoblanadi. Ularni agarda berayotgan maqolalari odamlar hayoti bilan bog'liq bo'lmasa, ularni berayotgan maqolalari yoki materiallari muammolarni ko'tarib chiqmasa, demak ularga bo'lgan qiziqish kamayadi va ularga bo'lgan qiziqish kamaygandan keyin o'z o'rinda reklama ham kam beriladi va sekin-sekin yomon ahvolga tushib qolishi mungkin. Bu ham mayli, lekin biz O'zbekiston nima yutadi bundan deydigan bo'lsak, bu informatsion maydondagi bu bizning immunitetimiz, biz buni yo'qotamiz va informatsion maydonni bizga do'st bo'lmagan davlatlarning ommaviy axborot vositalari boshqara boshlaydi. Ularning maqsadi bizga noma'lum. Ular nima qilmoqchi? Va xalq, odamlar bizni ommaviy axborot vositasidan qiziqarli bir ma'lumotlarni ololmagandan keyin bu ommaviy axborot vositalariga murojaat qiladi va shunday qilib bir tomonlama fikr shakllanadi. Endi nima uchun bu ommaviy axborot vositalari ovozini o'chirish kerak yoki bo'lmasam bular sal nazoratda bo'lish kerak degan fikr bo'ladi. Chunki bular bu yerdagi odamlar orasidagi muammolarni ko'tarib chiqadi. Bizda ko'proq qanaqa yanglish fikr bo'ladi. Muammoni hal qilish o'rniga buni ovozni o'chirishga harakat qilamiz. Lekin muammo bor-ku baribir. Endi mana eng yana yomon bitta tomoni. Xo'p, muammo qoldi. Ommaviy axborot vositalarining ovozi pasaytirildi. Bu tomondan
chet eldagi ommaviy axborot vositalarining ovozi balandroq eshitila boshladi. Agarda bu informatsion maydon bo'lsa, bu informatsion maydonda yagona ovozlar bo'lsa balandroq eshitiladimi? Agarda ko'p ovozlar va fikrlar xilma-xilligi bo'lsa yaxshimi? Albatta, fikrlar xilma-xilligi bo'lganda qayiq chayqalishi ham kamroq bo'ladi. Bu mayli, masalani ikkinchi tomon. Demak, ommaviy axborot vositalarining ovozi yopildi, muammo bor. Nima deb o'ylaysiz? Bu jurnalist yoki blogerlar bu faoliyatni to'xtatadi deb o'ylaysiz? Yo'q, bu bloger va jurnalist o'zi kim? Bu vatanparvar, bu befarq bo'lmagan, atrof muhitga hech qanday o'zini bemalol o'tib keta olmaydigan, bu tug'ma, bu bunaqa shaxslar tug'iladi, bunaqa bo'lib yaralmaydi. Demak, bu odam baribir vatanparvarlik hissi qoladimi? Kim bunga kafolat bera oladi? Bu bloger yoki jurnalistlarimiz anonim. Anonim jurnalistlik faoliyatini yo'lga qo'ymasa. Boshimizdan o'tkazdik-ku, ko'rdik-ku, 2016-yilda masalan ko'plab blogerlarimizni kim ekanligini bilmasdik. Telegram bor edi. Oldingi davr bilan hozirgi davrni eng katta farqi shundaki, o'tgan davrda texnika bu darajada rivojlangan emas edi. Hozir mana masalan ijtimoiy tarmoqlar bor, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter va hokazo va hokazo va hokazo. Va u shu darajada bizning hayotimizga kirib kelganki, uni qaysidir resursni o'chirib qo'yish bilan bu narsaga erishib bo'lmaydi. Eng asosiy yechim juda ham oson. Biz juda ham ko'p marta ta'kidlaymizki, jurnalistlar bilan kurashish kerak emas, muammolar yechimi bilan kurashish kerak. Muammo bor ekan, jurnalist gapiradi. Muammo bo'lmaganda jurnalist gapirmasdi. Agarda muammo bo'lib turib, jurnalist ertaga gapirmasa, bu muammo to'planib ertaga bir kuchli ijtimoiy bir noroziliklarni kuchaytirib yuborishi mumkin. Endi juda ham bir qiziq tomoniga men e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Agarda bugungi texnika asrida, demak, internet bor ekan, ma'lumotlar oqimini to'xtatishning iloji yo'q. Demak, biz o'zimizni matbuot, o'zimizni mahalliy bloger va jurnalistlarning ovozini o'chirsak, informatsion maydonda ovozlar soni kamayadi va bu ovozni chet el tashkilotlari, chet davlatdan bizga do'st bo'lmagan turli bir ommaviy axborot vositalari o'zini rolini ko'rsatadi, o'zini ustunligini ko'rsatadi va eng asosiysi jamiyatda biz bu ishlar orqali informatsion suverenitetimizni yo'qotib qo'yish ehtimoli juda ham katta. Lekin shu narsani juda ham alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, bu degani chet el ommaviy axborot vositalari yoki chet el tashkilotlari bu yomon tashkilotlar degani emas, lekin do'st bor, dushman bor, ularning orasida baribir g'araz maqsadlarda turli siyosiy bosim o'tkazish ilinjida bo'lgan yoki bo'lmasam, turli siyosiy bir jarayonlarni u yoki bu ko'rinishda ko'rsatishga manfaatdor bo'lgan davlatlar bor va biz o'zimizni ommaviy axborot vositalarimizni ovozini qonun yo'li bilan, texnika yo'li bilan, har qanday yo'l bilan metodlarga to'xtalmaylik, ovozini pasaytirishga urinishimiz bu immunitetimizni, respublikamizni immunitetini pasaytirishga ham bu o'xshaydigan bir jarayon deb hisoblayman. Bu bilan nima demoqchiman? Bu bilan matbuot erkin bo'lishi kerak. Fikrlar xilma-xil bo'lishi kerak. Ko'pincha aytishadiki, muammoni juda ko'p bo'rttirib yozilyapti, yaxshi ma'lumotlarni berish juda ham kam. Ha, to'g'ri, lekin bitta narsani inobatga olish kerak. Matbuotning vazifasi asosan muammolarni ko'tarish, xalq dardini olib chiqish, jamoatchilik nomidan uni yuqoriga ko'targan holda hal qilishiga erishish, undan tashqari hukumat va davlat idoralarining faoliyati yuzasidan xalq nazirlari bular, xalqning jamoatchilik nazoratchilari shunday bo'lgan ekan, ular har doim ham yaxshi yoki bo'lmasam maqtov materiallarni bera olmaydi. To'g'ri, eng asosiysi jurnalist va blogerlardan xolislik, eng muhimi etika, jurnalistika degan narsalar bu juda muhim. Bu narsalarda ham kamchiliklar bo'lishi mumkin, lekin bu bilan ishlagan ma'qulroq ularni ovozini pasaytirishga urinish bilan. Chunki ularning ovozi pasaygani bilan muammolar bor ekan, u yoki bu yo'llar bilan chiqib kelaveradi. Anonim yo'llar bilan chiqib keladi. Telegramda hozir mingta har xil kanallar ochilgan. Ularda paydo bo'ladi. Telefon bor ekanki, har bitta fuqaroda, demak, bugun informatsiyani
yashirishni iloji yo'q. Informatsiyani yashirishni umuman imkoniyati ham yo'q. Mana masalan, keling biror bir ijtimoiy tarmoqni mana qandaydir muammoga uchradik. Mana bu foydalanuvchilar. Va bular Facebookga murojaat qilyapti. Demak, shu murojaat jarayonida muammolar ortida paydo bo'lyapti. Deylik. Va undan keyin nima bo'lyapti? Foydalanuvchilar Facebookga umuman kirmayaptimi? Yo'q. Uning albatta yo'li bor. Yo'li VPN orqali. Demak, Facebook foydalanuvchilari VPNga murojaat qilib, VPN orqali Facebookga kirishga to'g'ri kelyapti. Natijada nima bo'lyapti? Natijada bu VPN egalari Facebookdan tashqari yana bu yerda minglab terroristik ahamiyatga ega bo'lgan saytlar, pornografik saytlar, yoki masalan qurol-yarog' sotadigan saytlar, ekstremistik saytlarni hammasiga ham bemalol kira olishyapti. Va ertaga kiber jinoyat uchun ham bu ertaga keng yo'l ochib berishi mumkin bo'lgan kerakmas instrument hisoblanadi. Aytmoqchimanki, mana Facebookda shunday muammolar bo'lgandan keyin baribir odamlar bu Facebookga kirishda davom etaveradi. Keling, umumlashtirgan holda bir fikrimni aytsam, blogger va jurnalistlarning ovozi pasaytirilsa, demak, O'zbekistonning immuniteti tushadi, fikrlar xilma-xilligi kamayadi va informatsion suverenitetimizga bu juda ham jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Undan tashqari ular anonimga o'tishi mumkin, undan tashqari ular boshqa resurslarda umuman ko'rinmagan holda bu narsani ishlar faoliyatlarini davom ettirishlari mumkin va eng asosiysi unutmaslik kerakki, bu blogger va jurnalistlar baribir befarq insonlar emas. Ularga agarda turli qonun yo'li bilan yoki turli yo'llar bilan agarda ularga ming taqiq qo'ying, lekin baribir ular o'zini faoliyatini davom ettiraveradi. Ikkinchisi, ommaviy axborot vositalari yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlarni turli mana shunday texnik nosozliklarga uchrashi muammoni boshqa tomoni. Bu xavfsizlik tizimlarini butunlay buzvoruvchi VPN orqali bu Facebooklarga kirish yoki masalan boshqa ijtimoiy tarmoqlarga kirish mumkin bo'ladi, lekin VPNni men hozir zararlarini aytib o'tdim. Shu bilan birgalikda Facebookda hozirgi pandemiya sharoitida juda ham ko'plab turli shifokorlarning maslahatlari bor, yoki bo'lmasam turli onlayn loyihalar bor. Ularning hammasiga ham putur yetadi. Va shu bilan birgalikda biznes tashkilotlar bor, o'zining tadqiqotlarini o'tkazish kerak bo'lgan. Ularga putur yetadi. Va eng asosiysi tabiiy kelib turishi mumkin bo'lgan umuman fuqarolarning u yoki bu bezda qilayotgan muammolarini kelishi yopiladi. Lekin muammolarni kelishi yopilgani bilan muammo u yerda joyida hal bo'lmasa, u albatta baribir o'zini aksadosini berib turaveradi. Shuning uchun ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar va blogerlar bilan to'g'ri ishlashni o'rganishimiz kerak. Bu eng muhimi. Bu to'g'ri ishlash degani nimasi? Ommaviy axborot vositalari birinchidan to'g'ri xolis bo'lish kerak. Qonunlarimiz shundoq ham juda ham mukammal, u qonunlar ishlashi kerak. Jurnalistika etikasi juda ham mukammal va puxta amaliyotda foydalanishiga erishilish kerak va eng asosiysi ochiqlik bo'lib, jurnalistlar ko'targan muammoga zudlik bilan chora ko'rilsa, masala juda ham oddiy hal bo'ladi. Albatta, ommaviy axborot vositalari, blogerlar, jurnalistlar faoliyatida ham kamchiliklar yetarli. His-hayajonga berilish, masalaga bir tomonlama yondashish yoki bo'lmasam yolg'on ma'lumotlar berish, fake ma'lumotlar berish bu ham eng asosiy bosh og'riqlardan biri hisoblanadi. Lekin bularni hammasi ishlasa yechsa hal bo'ladigan masalalar. Nima bo'ldi shu 2-3 yil jarayonida? Aholining ham informatsion qabul qilish va informatsiyaga bo'lgan munosabati butunlay o'zgardi. Hozirgi O'zbekiston fuqarolari bundan 3-4 yil oldingi ishonuvchanlik darajasida emas. Ularni o'zi ham agarda biron bir sayoz yoki bo'lmasam noto'g'ri ma'lumotlarga u yoki bu fikrni bildira oladigan darajaga yetdi. Aytmoqchimanki, aholini o'zi ham bir juda katta bir filtr vazifasini bajarib beryapti. Shunday ekan, keling jurnalist va blogerlarni dushman deb bilmasdan ular bilan ishlashni yo'lga qo'yaylik va ularga do'st bo'lib, ularni kamchiliklari bo'lsa ochiq oydin aytaylik. Lekin bir tomoni bor. Do'stni akkaunti hech qachon buzlom qilinmasligi kerak.